Salom hammaga, meni kuzatuvchilarim, podpischiklarim uchun niyatlaringizni oldim. Aqlingizdagi inson qanday haqiqatni yashirib turibdi, shuni ko'ramiz. Ikkita karta tanlov mana qo'yganman. Birinchi karta, ikkinchi karta, qaysi biriga ko'proq energiyalaringiz tushsa, shuni tanlashlaringiz mumkin deb ko'ramiz. Birinchi kartani tanlaganlar mana birinchi kartadan boshlaymiz. Birinchi kartani tanlaganlar xullas ko'ramiz. Birinchi kartani tanlaganlar sizdan haqiqatni yashirayotganligi bu yerda siz bilan o'tkazgan damlari ko'p xayolida bor, lekin hayotida boshqa bir inson, boshqa bir ayol paydo bo'lganini sizdan yashirinib turibdi. Uni o'y xayollari, fikri faqatgina o'sha ayolga bo'lib qolgan. O'tirsa ham, tursa ham xayolida faqat o'sha boshqa bir ayol hozirgi vaqtda nima qilib turibdi, o'y xayollarida bo'lib turibdi. Ya'ni sizni yoningizda bo'la turib ham xayollari, fikri, ko'ngli faqatgina boshqa bir ayolni nimasiga, uni qaddi qomati bir bo'yi uzun, bir ozg'in bir ayol, juda ham o'ziga qaragan, juda ham g'ururli ayol. Mana shunaqa ayol bilan hozirgi vaqtda uni xayollari o'rnashib qolgan. Shu haqiqatni sizdan yashirib kelmoqda bu inson. Sizga aytsa ko'nglingiz og'rishi mumkin, u bilan tortishib qolishi mumkin, u ayol bilan tortishib qolishingiz mumkin. Ana shu uchun ham bu narsani sizga aytolmaydi, sizdan berkitib turibdi. Bilib qolishingizni ham xohlamaydi, chunki sizga ko'p va'da bergan, sizni yoningizga bo'lib qolaman degan, sizga va'dalar bergan. Endi va'dalarga bu nima qilmaydi-yu, lekin u bilan, u ayol bilan ko'rishib, tortishib, urush janjal qilishingizni xohlamaydi. Shu yarim yo'lda endi sizdan ham, sizni yoningizda ham bo'lishni xohlayapti, lekin u ayol bilan munosabatni davom ettirishni ham xohlayapti. Sizni ham tashlab ketish yo'q, uni ham tashlab ketish yo'q. Ba'zi haqiqatlar shunga yaqin bo'lib kelyapti. Chunki unga nisbatan his-tuyg'ulari paydo bo'lgan buni. Bu yerda ozgina yolg'izlangan holatini his qilgan, siqilib qolgan. Shu uchun ham bu yo'lga kirib ketgan. Ba'zi insonlar esa nikohiga olish niyatida yurganligini, haqiqatni sizdan yashirib yuribdi. Bir qora e'lon bo'lib, nimangizga, o'rtalaringizga kirib olib, munosabatlaringizni buzish bilan turibdi. Chunki sizni hayotingizda juda ko'p bu yerda qiziqadigan insonlar ko'p bo'lgan. Ba'zi insonlar bu yerda esa bir tasodifan bir nimalar bo'lishi mumkin, tasodif bir holat bo'lishi mumkin. Shunda bir boshqa insonlarni bu yerda sizni hayotingizga kirib kelishi, boshqa bir insonlarni sizni hayotingizga napadeniya qilib, sizni hozirgi vaqtdagi munosabatingizni xullas buzish niyatida yuribdilar. Shunaqa. Lekin baribir boshqasiga borgan taqdirda ham boshiga bir yaxshi ular munosabatlar bo'lishi mumkin, lekin atak baribir sizdagi mehrni ololmaydi bu inson. Baribir haqiqatlarni yashiringan taqdirda ham baribir siz bilib qolasiz bu narsani. Bilib qolishingiz bor. Lekin baribir o'zingizga qaytarib olish nimasi kuchli bo'lib turibdi. Siqilib qolishingiz mumkin, qadringizga, mehnatingizga siqilib qolishingiz mumkin. Atak, lekin baribir ko'nglingizni keng qiling. Bu inson uzoqgacha bormaydi. Siqilib ko'z yoshlar bilan turibsiz, qadringizga yig'lab, shuncha qildim, shuncha e'tibor qildim, shuncha mehnat qildim, lekin bu kishim boshqasiga ketib qolibdilar. Boshqasini hayotida topgan, haqiqatni mendan yashirib turibdi. Yashiringanligi sababam siz buni bilib turibsiz, lekin o'zi qo'rquv asosida turibdi. Chunki ikkita ayolning o'rtasida qolgan, qaysinidir hayotida pul taraflama, o'shani nimasidan yuribdi. Pul taraflama, nima desam, xullas moddiyat taraflama, kimgadir pand yeyishi mumkin. Kimnidir puli uchun u bilan yurib ketishi, uni puli uchun yurayotgan bo'lishi mumkin deb chiqib turibdi. Chunki uni nimasi o'zi yoqmaydi, o'zi unchalik ahamiyatga ega emas, uni puli kerak degan nimaga kelib turibdi bu yerda, xulosaga. Chunki bu sizdan juda ham qattiq qo'rqadi, bilib qolishingizdan qo'rqadi. Mana shu uchun ham
hozir ikkilanishda siqilib qo'ygan. Bilsangiz ham juda ham bir katta urush janjal tortishuv bo'lishini biladi. Ana shu haqiqatlarni hozir bildirmaslikka harakat qilib turibdi. Katta bir urush janjal tortishuvlar bo'lishini. Lekin baribir buni yig'ishtirib olishingiz ham bor. Haqiqatni bilganingizdan keyin masalan tashab ketaman deysiz, lekin yo'q, oxirigacha chidab turib buni oxirigacha yetaman. Kerak bo'lsa yalintirib oyog'imni tagiga ketiraman degan nimangiz ham bor bu yerda. Fikrlaringiz bo'ladi bu haqiqatni eshitganingizdan keyin. Shunchaki voz kecha olmaysiz. Mana shunaqa holat bo'lishi mumkin. Birinchi kartani tanlaganlar. Ikkinchi kartani tanlaganlar ko'ramiz. Ikkinchi kartani tanlaganlar qandaydir haqiqatlar, qandaydir sizdan ishida, qandaydir nima bo'lishi mumkin. Dokument, qog'oz, ruchkali, pul taraflama shunaqa haqiqatlarni sizdan yashirayotgan bo'lishi mumkin. Ishidagi muammolar bo'lishi mumkin. Pul taraflama yoki kimdandir qarz olgan yoki kimgadir qarz berish kerak yoki dokument ishlar, qog'oz, ruchkali ishlar yoki formalik insonlar bilan bu insonni ishi tushib qo'ygan haqiqatlar bor. Shuni sizdan yashirayotgan bo'lishi mumkin deb turibdi. Juda ham bir siqilib qo'ygansiz. Uni qarasangiz, uni настроенияsi yo'qligi, uni siqilib qo'yganligidan siz juda ham bir nimanidir mendan yashiryapti deb juda ham siqilib qo'ygansiz. Ba'zi o'zini ishlari, o'zini muammolari, o'zini pul taraflama, biznes taraflama yoki boshqa taraflama ishlari, dokument ishlari, formalik insonlar bilan ishlar tushib qo'ygan o'shani haqiqatlarni sizdan yashirib turibdi. Bu yerda bilib qolishingizdan qo'rqib turibdi. Bilib qolishingiz bor yoki kimgadir pul bergan, katta pul yoki kimdandir katta pul summa olgan, shularni bilib qolishingiz mumkin. O'sha haqiqatlarni sizdan yashirgan bo'lishi mumkin. Bu yerda yana sizga surprizlar, xursandchiliklar hadya qilish niyati bor ekan. Bu munosabat oddiy munosabat emas. Sevgi, muhabbat asosida qurilgan bu munosabat deb turibdi. Juda ham bir ahillik, bir-biringizga ishonchingiz kuchli. Lekin hozirgi vaqtda bu inson sizga endi o'zini siqilmasin deb ba'zi haqiqatlarni, ba'zi narsalarni sizga aytmay turibdi. Lekin bu kartani tanlaganlar muhabbati juda ham kuchli, oddiy emas, samimiy, ko'ngli toza muhabbat bilan qurilgan deb turibdi. Bu yerda bu insonni bir tupikda qoldirgan inson bir kishi chiqib turibdi bu yerda. Bu insonga masalan qarzga kirib ketishi, minusga kirib ketishi, ish taraflama hozir siqilib qolganligi, katta pul yo'qotishlar bo'lgani bir insonni yovuz ishlaridan kelib chiqib turibdi bu yerda. O'zi ham ozgina ishida mahsuliyat olmagan. Mana shu taraflama bu minusga kirib ketayotganligi, o'z bo'yniga olmagani, mana boshlagan ishi masalan xayollariga chalkashib ketib, mas'uliyatni bo'yniga olmagan. Mana shu uchun bu inson minusga kirib ketib turibdi. Endi hammasini tashlamoqchida, qayergadir chiqib ketishni xohlayapti. Mana shunaqa holatlar. Lekin siz ham undan xafa bo'lib turibsiz, nimanidir mendan yashirib turibdi deb juda ham siqilib qolgansiz. Ishidagi holatlarni sizdan yashirib turibdi. Chunki bu hamma ishini, problemasini sizga aytib, siz bilan hal qilgan oldin, lekin hozir aytmayapti. Chunki o'zida minus bo'lib turibdi, shunga aytmay turibdi. Lekin buni o'zingiz his qilib turibsiz. Bu kartani tanlaganlar ishida minus ketayotganlar uchun qandaydir haqiqatlar, sirlar ochilishi bor yaqin kunlarda. Mana shunaqa kim o'zi uchun ochtirmoqchi bo'lsa, +7lik telefon nomerim qoldirilgan. O'zlaringiz uchun отдельно ochtirasizlar. Bu hammaga ham to'g'ri kelmaydi. Ayrim joylari to'g'ri kelishi mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.